Yarım yengil vazn toifasida UFC kamari sohibi Ilya Toporiya o'zining navbatdagi jangini bitta pastdagi vazn chempioniga qarshi o'tkazish niyatida ekanligini ma'lum qildi. Ilya Toporiya o'zining Twitter'ga ushbu postni joylab, "Men Shon O'Malley'ga qarshi bu jangni kimlar ko'rishni istaydi?" deb yozib qoldirdi Ilya Toporiya o'zining Twitter sahifasida. Eslatib o'taman, Toporiya UFC 298 turnirida Alex Volkanovskiyni nokautga uchratib, chempionlik kamarini qo'lga kiritgandi. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Hozirgi dasturimizda janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar to'g'risida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosib qo'yishni unutmang. Homiyimiz xalqaro Melbet kompaniyasi. Siz bu yerda turli xil janglar va matchlardan mo'maygina daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan ssilka orqali o'tib, ro'yxatdan o'tish jarayonida promokod joyiga Sport Plus X so'zini kirding hamda birinchi marta hisobingizni to'ldirganingizdan so'ng sizga eksklyuziv tariqasida 3 million so'm bonus taqdim etiladi. Bugun erta tongda Amerika Qo'shma Shtatlarining Nevada shtati Las Vegas shahrida navbatdagi UFC turniri bo'lib o'tdi. UFC Fight Night 238 turnirining asosiy karti doirasida dog'istonlik Umar Nurmagomedov qozog'istonlik debyutant Begzat Almahan bilan hisob-kitob qilib oldi. Bu Almahan uchun UFC oktagonidagi ilk jang edi. U qisqa muddatda Umar Nurmagomedovga qarshi jangga rozilik bergandi. 3 raund to'liq davom etgan jangda tajribali Nurmagomedov hakamlarning yakdil qarori bilan g'alaba qozondi. Hakamlarning biri 30-25, ikki nafari esa 30-26 hisobidagi g'alabani Umar Nurmagomedovga taqdim etishdi. Mag'lubiyat va murosa nimaligini bilmay kelayotgan Umar Nurmagomedov o'zining 16-chi g'alabasini qo'lga kiritdi. Ta'kidlash joiz, bugun Umar Nurmagomedovga qarshi jang o'tkazgan qozog'istonlik Begzat Almahan haqiqiy iroda namoyish etdi. U bugungi jangda hattoki Umar Nurmagomedovni nokdaunga tushirishga ham ulgurdi. Ammo nima bo'lgan taqdirda ham Umar Nurmagomedov o'zining mag'lubiyatsiz seriyasini davom ettirmoqda. Ayni damda esa Umar Nurmagomedov bugungi Begzat Almahan ustidan qozonilgan g'alabasidan so'ng intervyu berdi hamda Begzat Almahanning haqiqatda kuchli jangchi ekanligini tan oldi. Umar Nurmagomedovning gaplari: "Bu yigit haqiqiy monster, kutmagan edim. Parterda uni shunchalik ko'p urdimki, uni o'ldirib qo'yishimga sal qoldi. Unga juda ham og'ir shikastlar yetkazdim. Hattoki o'zimga ham noqulay bo'ldi. Men bunaqa qilishni xohlamagandim. Maqsadim shunchaki parterga o'tkazib, uni bo'g'ib olish edi. Men bu oson bo'ladi deb o'ylagandim, lekin bu yigit haqiqiy yirtqich ekan. U meni o'ldirmoqchi edi. Men Corey Sandhagen bilan jang qilmoqchiman. O'ylaymanki, bu da'vogarlik jangi bo'ladi" deb aytib o'tgan Umar Nurmagomedov. Aynan bugun bo'lib o'tgan UFC Fight Night 238 oqshomining asosiy karti doirasida reytingda 8-chi o'rinni egallab turgan Muhammad Mokayev kamar uchun sobiq da'vogar Alex Perezga qarshi oktagonga ko'tarildi. Murosasiz jang to'liq 3 raund davom etdi va yakunda hakamlarning yakdil qarori bilan britaniyalik jangchi 23 yoshli Mokayev g'alabaga erishdi. Uchala hakam ham 29-28 hisobida g'alabani Muhammad Mokayevga taqdim etishgan. Bu uning ketma-ket 6-chi g'alabasi bo'ldi. Jang yakunlanganidan keyin Muhammad Mokayev divizionning amaldagi chempioni braziliyalik Alexandre Pontajaga vizov tashladi. Do'stlar, dasturimizni Anvar Boynazarov to'g'risidagi xabar bilan davom ettiramiz. Hamyurtimiz Anvar Boynazarov ishtirokidagi jang 12 soniya ichida yakunlandi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtati Orlando shahrida qo'lqopsiz jang bo'yicha turnir bo'lib o'tdi. Sobiq UFC jangchisi Jorge Masvidal promotion tomonidan tashkil etilgan ushbu oqshomda hamyurtimiz Anvar Boynazarov ham oktagonga ko'tarildi. Gonsalesga qarshi kechgan jang 1 raundning 12 soniyasidayoq o'z yakuniga yetdi. Anvar Boynazarov raqibini jang boshlanishi bilan juda ham chiroyli tarzda nokautga uchratib, navbatdagi g'alabani qo'lga kiritdi. Marhamat, tomosha qiling. Qadrli do'stlar, ushbu chiroyli g'alaba bilan Anvar Boynazarovning muxlislarini tabriklab qolaman. Mana do'stlar, hozirgi qisqa dasturimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusdan uzoqlashmang.